Assalomu alaykum aziz Zangora FM kanalim kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun 26 avgust sanasida FM kompaniyasidan 12-chi katalogda 3ta rekord qilganimiz uchun banner sochiq va dekoratsiya sochiq naborini sovg'aga yutib olgandik va biz hozir bu sochiqimizni sizlar bilan birgalikda ochib, sochiqimizni o'zini va kastvasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana aziz dostlar, bu sochig'imizni mana juda ham chiroyli podarishni holatda, mana bunday dorilar bilan birgalikda mana ko'rib turganingizdek, 2ta banniy sochiq va 2ta litsavoy sochiq. Hozir biz bu banniy va litsavoy sochiqlarni sifatini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Qanchalik katta kichikligini va bu yerda sifatini ham sizlar bilan birgalikda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana aziz do'stlar, bu mana bizning sochig'imizning kattaligi 1 2 3 4, ya'ni qancha desam 60 sm, 70 sm uzunligi va 35 40 sm eni, juda ham chiroyli, juda ham sifatli. Orqa va oldi pasti bir xil bo'lgan. Mana bu yerda mana etiketkalari ham bor. Airflam uchun maxsus ishlab chiqarilgan mana. Va bu bizning litsavoy sochig'imiz. Bu rang endi morskoy va jenskiy variantlarga ham ketaveradi. Hammasini ochib o'tirmayman azizlar. Banniy sochig'imiz albatta bundan ancha katta. Litsavoy sochig'imiz ham juda ham yaxshi, uzun ham emas, kalta ham emas va bizda 2ta banniy va 2ta litsavoy sochig'imiz mavjud. Hozir juda ham kech bo'lganligi uchun bugun zakazlarni olib, ularni tarqatib juda ham qattiq charchab qoldim. Shu sababli ertagalikkacha ham kutmasdan sizlarga video obzor qilishga qaror qilganim uchun hozir bularni ochib nima qilgani, nima deydi, vaziyat bo'lmayapti. Balki oching desanglar ochib ham ko'raveramiz. Mayli. Sizlarni ham sazida bo'lmasin, chunki ochmadingiz deb xafa bo'ladigan obunachilar ham bor, kuzatuvchilar ham bor. RFM kompaniyasini 3ta rekord uchun litsavoy sochiq va hozir banniy sochiqni ham ochib ko'ramiz. Bilan birgalikda endi podarishni bo'lsa ham buzvoramiz desam, bu yerda qattiq urqichilgan ekan. Mana aziz do'stlar, banniy sochig'imizni mana 2 qavat, bu faqat 1 qavat ko'rinishi, mana 1 qavat ko'rinishi, mana bu yerda mana 2 qavatli va biz bu sochig'imizni 1 2 3 4, ya'ni 60 uzunligi bizda banniy sochig'imiz 60 60 120 ni tashkil qilyapti. Eni esa 15 30 45 50 sm, uzunligi esa 120 sm'dagi nima deydi banniy sochig'imiz. Mana shu ko'rinishdagi biz sovg'aga olgan sochig'imiz bu yerda. Biz hozir buni taxlab qo'yamiz. Bu yerda mana yana bitta banniy, bitta litsavoy mavjud. Ya'ni bir jup banniy, bir jup litsavoy sochig'ini biz sovg'aga yutib olibmiz. Mana bunisi ochilmagan, bunisi mana ochilgan va yana xuddi shunday qilib taxlab qo'yamiz, chunki albatta sovg'asini qizlarim uchun olib qo'yish niyatidaman. Azizlar, sizlar ham harakat qilinglar. Hozir 12-chi katalogimizda shunday imkoniyat borki, men 10-chi katalogimizda 3ta rekord uchun esingizda bo'lsa, banniy xalat sovg'aga olgan edim. 11-chi katalogda ishlaganim uchun sochiqlarni oldim. Endi 12-chi katalogda ham 3ta rekord qiladigan bo'lsam, men agar yoki banniy sochiq olishim mumkin yoki xuddi mana shu sochiqlarni rangidaqa banniy sochig'imi materialidaqa, lekin rangi mana shu sochiq va banniy sochiqlar bilan bir xil bo'lgan yopinchiq, ya'ni yotganimizda, uxlaganimizda yopinish uchun ishlatiladigan yopinchiqni podargaga olish imkoniyatiga ega bo'laman va bu imkoniyatlarda ham bor. Hali ham vaqtingiz bor. RFM kompaniyasiga a'zo bo'linglar va o'zingizlarga o'xshagan 3ta yaqin do'stlaringizni RFM ga taklif qilib, ularni ham ishlashga chorlanglar va mana shunday sovg'alarga nima deydi, ega bo'linglar.